Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videorolikimizda butun dunyoga mashhur bo'lgan taniqli mohir jangchilarimizdan biri Habib Nurmagomedov hayoti va ijodi, oilasi haqida ma'lumot beramiz. Agar kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va videolarimizga like tugmasini bosishni unutmang. Habib Nurmagomedov 1988-yil 20-sentyabrda Dog'istonning Sildi degan kichik bir qishlog'ida dunyoga kelgan. U yoshligidan sportga qiziqgan. Uning birinchi murabbiyi o'zining otasi Abdumanap Nurmagomedov bo'lgan. Habib yoshligidan jang mashqi bilan shug'ullanib kelgan. Sambo, dzyudo, erkin kurash shular jumlasidandir. Habibning otasi o'z qishlog'ida qoramollarini sotib, kichik sambo zalini ochadi. Habib mana shu zalda mashq qilishni boshlaydi. 2008-yil ilk marotaba jang debyutida ishtirok etadi va ozarbayjonlik Musal Bayramov ustidan g'alaba qozonadi. Ushbu g'alabada u nafas olishning qisish yo'lidan foydalangan. Ko'plab musobaqalarda qatnashgach, braziliyalik taniqli jangchi Arimaris Santis bilan jang qilib, g'alabani qo'lga kiritgan. Shu jangdan so'ng UFC Habibga katta qiziqish uyg'otdi. UFC'dagi birinchi raqibi eronlik Kamol Shalarus bo'lgan. Habib Nurmagomedovning shaxsiy hayoti va oilasiga to'xtaladigan bo'lsak, uylangan, turmush o'rtog'ining ismi Fatimat. Habibning aytishiga ko'ra, ayoli bilan bir maktabda o'qigan va bir qishloqda katta bo'lishgan. Ikki nafar farzandlari bor. 2015-yil qizi Fatima Nurmagomedova va 2017-yil o'g'li Magomed dunyoga kelgan. Hozirgi kunda 3-chi farzandlarini kutishmoqda. Rossiyalik jangchi Habib Nurmagomedov amerikalik sportchi Justin Gaethje ustidan qozongan g'alabasidan so'ng o'z faoliyatini tugatgani haqida e'lon qildi. UFC'dagi faoliyati davomida 29 ta jang o'tkazib, biror marta ham mag'lubiyatga uchramagan. Shu sabab uni yengilmas burgut yoki Kavkaz burguti deb atashadi. Eslatib o'tamiz, 2020-yil 24-oktyabr kuni Birlashgan Arab Amirliklarining Abu Dabi shahridagi janglar orolida o'tkazilgan UFC'ning 254-chi musobaqasida rossiyalik Habib Nurmagomedov amerikalik Justin Gaethje bilan kuch sinashdi va 2-chi raunddayoq g'olib bo'ldi. Sportni tark etishiga sabab u bo'sh vaqtini ko'proq yaqinlari oldida bo'lishini xohlagani, otasidan ajralganidan so'ng ko'proq vaqtini onasiga bag'ishlashini o'zining intervyusida ta'kidladi. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting, bizdan uzoqlashmang.